Shukurbek aka, qanchadan beri bu mashina minasiz? 1,5 yil, 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi. Salondan olib chiqqanisini olib Yo'q, biz qo'ldan olganmiz. Qo'lda. Hozir necha ming probeg bo'ldi aka mashina? Hozir 55 ming bo'ldi. 55 mingning ichida servisdan qanaqadir shikoyatlar bo'ldimi? Misol, mashinani o'zida ошибкасы yo boshqasi? Servisga hali bormadim. Ha. Faqat shu Aptolni almashtirdik, benzin quyamiz. Boshqa rasxoti yo'q. Hozircha shu. Zo'r, aka, bu mashinani olishdan oldin kim maslahat berdi? Aynan Cherry nimaga? Buni maslahatimizni olmaganmiz. Ha. Deydamni o'zimiz Cherry minamiz deganlar, lekin BYDga borganmiz Ha. bozorga. Ha. Qayt BYDni dogovor qila olmaganmiz, kelisha olmaganmiz. Bunga kelishib qolganmiz. Buni olganmiz. Bu ancha ustunligi bor, Lekin yaxshi ekan. 7 o'rindiqli mashina. Ha, 7 o'rindiqli, lekin 7-ikkitaga biz hali narsamiz bo'lmadi, 5taga yetarli bo'yadi. Ha, zo'r. Aka, benzin rasxoti qancha bo'lyapti aka hozir? Bunikini to'g'risi bilmadim, 8 ta bo'lsa kerak. 8 ta. Bu ani 1.6lik ekanmi yo 2 turbina? Yo'q, 1.6 bu, max emas bu. Ha, max emas. 7 ta, 8 ta plus minus rasxot qiladi. Propanda 10 ta, 11 ta xarajatda. Akalar, mana fakt minuvchi insonni o'zlaridan eshityapmiz, mana odzivlari. Aka, olmoqchi bo'lganlarga maslahat bera olasizmi? Maslahat beraman. Mashina hamma Xitoy duradi-yu, maqtash emas, o'zim mindim. 3 yil, 4 yil menimcha servisga bormaydi. Mash Cherry olganlarni bilmayman. Zo'r, aka. Ko'pchilik aytadi, Xitoy brendi u bu deyishadi, lekin aynan o'zbek xalqi sinalmagan mashinani olmaydi-da. Mana sinovdan o'tdi, kirib kelganiga ham 3-4 yil bo'lib qoldi mashinani. Shu kungacha hali hammani xizmatini qildi. Misol, mashina yurib berdi, shikoyat bo'lgani yo'q mashinadan. Endi bo'lgan bo'lsa ham, qanaqadir o'zlari tomonidan bo'lsa ham, lekin misol kafolatlari bilan bor-da, misol. Borsak, misol servisimizga kafolatlari bilan chiqazib beramiz. Bemalol aka, tanish bilishlar bo'lsa aytaverasiz. Bu mashinaning gibridlari ham chiqqan. Bildim. Bo'lib ham rastrochkasi ham bor 5 yilgacha. 9 ga bitta harakat qilib ko'ramiz. Xudo xolisa, o'tasiz aka, o'zim shayda bo'laman, zo'r variantda chiqarib beraman.